Bismillahirrahmanirrahim. Salamu aleykum hörmətli izləyicilər. Həftədəki mühüm xəbərlər proqramımızı izləyicilərin qarşısında qəralamız. Mən Abdullah Yalqın. Qadirli izləyicilərimiz, bu gün 2023-cü ilin 17-ci şənbə. Hər şənbə günü atdığanda bir həftə ərzində pulub ötən məlumatımız Şərq Türkiyəstanla əlaqədar olsun və ya ki dünya gün tertibindəki ən mühim xəbərləri qısa analiz qan şəklində hözrünü asını gəlib atırıq. Qınındaqda aldı bilən bu həftədəki ən mühim xəbərlərimizdən mövzu sux gözürüb ötəyik. xitoy o'ti rossiya jamoat fikriga hukmronlik qilish hamxiyolida bo'lmoqda hindiston sharq yevropa iqtisodiy koridori qurish kelishimi tuzildi angliya xitoyga tutgan maydonini qaytidan o'ylashga majbur bo'lmoqda qo'rirchoq amaldar arkin dunyoz vengriyaga bordi Shunaqla yevropa ittifoqi xitoyning to'kliq mashinalarni tekshirishga boshladi

özünün bütün dünyayı pürk etken e, bekşilikini, tecavüz felakını, yolsuzlukını çıraylık görüstüp e, dünyanı aldaş için yılladın buyan yan bir vatkan teşvikat, teatür teşvikat faaliyetini nait küçülük şekilde e, devamlaştırıp Nurgun müşü sahinde görüp ötdanlar e, müşü yakın İslam dünyası özünü güzel görüştü nurg'un arab davlatlardan o'zining kiini anlaydigan muxbirlar u bu nomni jig'ib kelib qilmagan ishi qilmadi hali ham davomlashtirii bui shui jumasidan bir harakat xitoyniki hamda qo'shnimiz bo'lgan bu o't osiyaniki turkiy jumhuriyatlar turk davlatlariniki tart ogaa sharq turkistonga kelib bularni bu ko'zini bo'yab xitoydan o'xshash gap qil qilib o'tish uchun aminatdima hozirmaqanchalik Қытайның монополлық ішедік кәлдеке бұл дөвләтләнің ішедік мәйлі тарат болсын, үкімет болсын. Біліміз, ама тихым бәк бүгін дүниада Қытай айыпның атқан мүйінде бір мәзгілді. Яна 24 ауғыстын 30 ауғыст құчай шарқ Түркістандыке Қытай режимінеке ақпарат бастырылан бірлікті отырасиядыке Қазықстан, Қырғызстан, Тачикстан, Өзбекистанды ібарет төт дөвләттіке 21 асаслық ақпаратты vositlarniki tasilo'rinlarni rahbarlarni taklif qilib buyoqda bundayk birlikda ish qilsak gapimiz bir chiqsa men nima desam shuni qilsan ya'ni boshqa bir tadbirli aytgan vaqtida man qanday xabar bersam shuni btasvi qilib bersan degan pilan bilan bu tajovuz chiqiylar bu faoliyatni o'rinlashtirgandi xitoy yigirma yettinchi avgust atalmish shinjon o'tira osiya axborot almashtirish so'bat yig'ini o'tkazgan ham shu faoliyat jarayonida bularni taklif qilgan fursatdan foydalanib shinjong o'tar osiyo axborot almashtirish sobat yig'ini biz birlikda axborotni almashtirib yoor deganimda biz nima desak shuni bala demaqchidaamda də, xitoy unika suhbat yig'inida xitoy axborot jamiyati partiy sekretari xitoy axborot mulozama jamiyatining raisi chin lujun xitoy axborot jamiyati o'tr osiyo taratquvlar bilan teimma quyuq hamkorlashib xalqarolik hamkorlik supudrini kengaytishni xohlaydi do'stona taratqullar bilan birlikda xitoy o'ta osiyo axborot hamkorlik mexanizmini barpo qilishga tirishidi chunki haqiqiy to'g'ri xabar berayotgan xitoyning abdisrs dunyoga Xitoyning nazrida xitoyni qarlimoqchi bo'lgan terrorchilar bilan birga bo'ldig'an yolg'onchi taratqullar emasmi ular bu nimisizlar shuning uchun bu yerda buni birga akilib mana do'stan taraqular bilan birlikda mana shunaqa o'zimizni ta'tir tashviqotini birlikda ei demak jamdi va yana e, ko'zbo'yamchilik e, bu e, vakillarni ziyorat qildirib ko'zbo'yamchilik qilish uchun vatinimizda urimchi e, sanji eli ilivilya va boshqa joylarda oldin tayyorlangan saxta sahnalarni o'rinlarni e, tayyorlab qo'ygan buni ziyorat qildirish orqali yana bu yerda bularniki Ə, közünü boyanış üçün tirişqanımdaqday London Xan Cemati Birləşmə Ordusunun İnstitutunun ali tədqiqatçısı Rafello Pantucci bu vaxta bu alahidi ziyarət mininci Xitay-Ötrəsi münasibəti ilə belə təsir göstərməz. Görülə bilməyir. Bu məxəttayın Şərq Türqustan məsələsi tarixə atqan yalan saxt xəbərləri Ötrəsialıqlarda gümün meydana qılışı mümkün degan sözünü qələn. Çünki Xitaylardan Xitaylarning uyai kengayishidan o'tr <laughs> osiyo jumuriytlardiki qarindosh xaliqlarni o'zini bi'aram yillardan buyan bularni kun siri yomirishidan yolg'onchiligidan, soxtikorligidan bi'aram. shuning uchun bu yerda buyrda bundaq qilsimi bo'ir xalqining ichida bu gumon paydo qilishi mumkin jiq oqmasligi mumkin degan shaklda isboat berigan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak hindiston sharq yevropa iqtisodiy koridori qurish kelishimi tuzildi bu hafta dedi ki, en muhim haberlerden biri. Elbette bu hafta bir söhbet mi ötküzdük hatta ayrım şekilde ve kalamalarız programımızda. Körüş onlar ümit kılmıyız ki, ümit kılmıyız ki. Elbette Hıhtay'ın bu atılmış bir belvağ, bir yol, planı karşı yolu koyulgan, Hindistan'da ötküzülgen muhim bir şekil mi devlet görüyor ki yığındı, kün tersi kikilip, naiti bütün dünya akbaratını,

butinni qatnashmadi uni qatnashmasligi u to'g'ri tushunishga bo'ldi deb chunki urush va ham qo'lga o'yinish nemis bo'lganligi uchun ammo xitoynin qatnashmasligi bu yerda maytotib hindiston bilan bo'lgan si chegarade atalishi va amerika bilan bo'lgan munosabatni yiriklashishini yiriklashganligi sababidan maytatib qatnashmagan bo'lishi mumkin ammo s qatnashmaslik bilan iyg'ir xatolik o'tkazdi bayden buni fursatga o'zgartib nurg'un xitoyga qarshi ittifoq tuzdi degandek analizlar bo'ldi bu haqda hamda buyerdiki n muhim bu yig'inda oir qo'yilgan masalarnin birisi shu hindiston o'ttir shariq va yevropa ittifoqi ya'ni bu iqtisodiy koridorini imzo qo'yilishi har qaysi davlatlar tarafidan hindiston bosh ministri narindira modiu yig'indi so'z qilib bugun bu muhim va tarixiy ahamiyatga ega sheriklik to'g'risida kelishim hosil qilindi oldimizdagi mazgillarda bu koridor hindiston g'arbiy osiyo va yevropada zo'r bir iqtisodiy gavdili vosita bo'ladi degan shaklda so'z qildi bu koridorni dunyo miqyosidagi o'linish va sijil taraqqiyotga yangi bir yo'nalish balglaydi o'tiri qoyib o'tdi imzo qo'yganlar hindiston arab birlashma halib saudiya arabiston yevropa ittifoqi fransiya italiya germaniya va amerikani o'z ichiga olgan davlatlar imzo qo'ydi buningga va bu yig'indin keyinlam jo bayden e, vetnamni ziyorat qildi muyi'idin keyina vetnam poytaxti hanuyda ziyoratda bo'lib e, bu yerda müxəffirlərin ki, nürgün görüşümlər oldu elə vəziyyətdə bu dövlətlərlə. Tunjiqitim Baydının Tunjiqitim ziyarəti bu. E, bu yadam da müxəffirlərin suallarına cavab verib, müxəffirlər çünki hər xil hidayət doğruluq, həm gəlişirməyə Hidayətin qatnaşmağının səbəblik sual sorurdi. Şinpan hazır Şinpan bir qədər məsxərə qan şəkildə, kinayəlik bir şəkildə Şinpan hazır aldırış onun beşidə təzə iqtisadi krizislə boğuluyordu Hidayət. degan shaklda muxbirlar buy axborot e'lon qilish yig'inda so'zlarni qildi va o'ziniki vetnamni xitoyni qo'rshash maqsadida amilatda bu rai davlatlardagi butun amerika bilan tuzilgan ittifoqlar hammasi uni orqi ko'rinishida xitoyninki kengashi rayonniki e, yo'lsizligi rayon davlatlariga keltiryotgan takdidlari sababli rayonniki davlatlarni tabiiy holatda amerikaga yiqilishyattii uni bilan nurg'un harbiy kelishimlarni tuzyottidi bu xitoyga qarshi xitoyni qo'rshash rayonida xitoyning tajovuzchiligini to'sish uchun bo'an kelishimlar ekanligi aniq bo'lsi diplomatik tilda har zamon mayli bu chiqsin mayli boshqasi chiqsin biz maqsadimiz xitoyni qo'rshash emas u bu deb axborotni deb qo'ydia so'zlarimdi bu amniyatda hamma odam bildiadi buni

beshamliki qonun tunimaslik edahamda dunyoning nariga borsa qaysi davlati bo'lishdan qat'iy nazar shu yerda bir yuchuq tepib o'zining qonunsizligini beshamlikini o'g'irligini texnik o'g'irlash bo'lsin butun yo'lsizlik yo'lsizlia hammani qilayotganligi uchun hindistonni jasuslik masalasi bo'a yani, davlat bexatarlik masalasiga aloqadir bo'lganligi uchun angliya hükümeti, angliya parlamenti tadqiqotchisini xitoyga josusliq jinoyat bilan tutilib qoldidao'tganda bu sababli bejina arta texi va qattiq qo'l bo'lish masalasiga bisima duch kelyotqanlingiya hukumatining bu bildirilgan bir xabar Angliya angliya konsul partiyasidankeyin bir qism yuqori darajali parlament a'zolari xitoyni tahdid qatariga kirgizishga chaqirgan bo'lib ba'zi ichki kabit raislara a'zolari bu chaqiriqni qo'llagan emdi angliya bosh vaziri G20 davlat gruhiy boshliqlari yig'inida hindistonda bu yerda qilgan so'zida Xitoyning angliyaning ichki ishlariga aralashishidan andish qilganligini, ar bu masalada xitoy bilan uchuq suhbatlashisni lozimligini o'ttir qo'ygan G20 demo. xitoy taraf bo'lsa Angliyaning bu josutlik bilan xitoyni josutlik bilan ayblashini yani shu shuiqi bilan rad qilib butunlay bu yomon g'arazlik tukmat deb bildirilgan ajoyib ketgan ketganlarda shu har qandaq bir ayblash bir so'z bo'lganan yomon g'arazlik xitoyni ko'rmaoi san kim yani ko'rmaydian dunyo havas qiladigan bir maxluqmi yani, davlatmiyosan yo shunday bir millatmi millatmiyo kim bunday gap qilsa yomon g'arazlik xitoyni bizni ko'ranmide u bu degan gaplarni ya insonnin kulgisini keltirnd so'zlaran ochchiq kulgisini keltirdigan so'zlardi bildirishicha angliya soxchilari to'qqizinchi sentyabr bu yil mart oyida soqchilarni mahfiyatikni saqlash qonuniga asosan ayrim ayrim holda shigirma va 30 yoshliq ikki kishini qo'lga olgan ekan london soxchilar bu haqda e'lon qilgan bayonotida har ikkisini birisiniki o'ttiz yoshliqni oksfordniki to'ralg'usida qo'lgayan birisiniki

gumondor har iskiinaata kepillik qo'yib berilganb bo'simi sa terrorlikqa qarshi turish bo'limi munoat jinoyatlar tarmog'ida boshqarmasida tekshiri ham e, bildirilgan xo'sh qo'rjoq amaldor arkin tuyaz vingriyaga bordi xo'sh qadrli e, ko'rimanlarimiz xitoy yana shu o'zini aqlash dunyoda o'ziniki bundan burun shu yevropagami nurg'un davlatlarga ushoq chushak choparmaarni yolg'ondan lagerda tarbiyalanib chiqqandan keyin ma shunday <muchin> hozir o'z oldiga mustaqil ish qurib shirkat qurib muhunday yaxshi qilyapti deb o'tganlarda biz xabarlarimizni bai qo'sanai dunyoda hech kim tunmaydigan ko'rmaydigan insonlarni acchiqqan hiqib uoli shun <muchin> lagerda unda qiynaydigan <muchin> ish yo'q u bu deb chaaldiki xitoyni abdubashrasini ichiyotgan bu haqiqatlarni oldida o'zini aqlamoqchi bo'lgan ammo hech qaysi ishqiyorimida yuqorroq chaparmanlarni huquq va amili vo chaparmanlarni qo'rirchoqlarni yana chatalga chiqib bizningki jinoyatlarimizni yop degan bo'lsa kerak shuning jumlasini ilib berilyotgan bir tashviqot albatta bu tatir tashviqotning bir jumlasi 4. sentyabrdan 6. sentyabrga kadar atalmış Uygur Abdullah Rayon'un korkacak reisi olan bu erkin tun yazdıyan Xtay Peres, Xtay aşkı da sekim buldu bunu ilgili Nurgun yazgan makaller olsun. Aşındak bu galak şu an bu emel ki kilal demdi vaktince bunu mu akıttı nın zaman görüştü de Xtay hocayıldır Xtay ninki e, cinayetlerini yapıp, aşındak yalgandan hiç özüninki qılıb atqan yəni Xitayın cinayətlərini yəpib bu yerdə Vingriyada Vingriya parlament onun parlament başlığı Kildes Zsaksondur. Hökumətə düzüb atqan partiya Demokratlar Demokratlar İttifaq Partiyasının mühavindı rəisi Dunay ə, Monika iqtisad tərəqat şərh ministriyası. Söhbət etsək, Nurgun əməldərlər ilə görüşdü bu yerdə. Həmsilərlə görüşüb deyiduki, xulası söz shinjonda millatlar ittifoqli qo'g'idilib dinlar inohlikqa ishqiq ochdi xalq turmushi yaxshilinib kasblar taraqqiyqii ketdi shinjonni rovshan rayon afzalligi boyliq va kasb afzalligi sup afzalligi joriy bo'ldi voy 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 qarab qoyi Ya bu darajada san agarda mushu so'zni mushu jumlani o'zi xitoyni bu jinoyatlarni qilayotganligini bu ishlarni bo'lmayotanliini bildirdi aslida Sən bu əminətdə buyatdığın bolsa o yerdə, müşihlərinin hamısı cari buluyatdığın bolsa, sən atda itən çıxıb Şərq Türkiyestandan buyalığa gəlib, saqalımı sorab verib, saqlığı yox. Uyaya özün sorab verib, bu sözlərin deyiskə ehtiyacın əslidir de bilməyirsən. Bu nəsələ, bu məğaşqan, bu cinayətlər yüz bərywət qaçan, sən buyaya çıxıb Xitay Xojayıldırım, Akedırımda vəkaləten özününki shni chechitib ani sholqinni chechirtib chochirtib buyerda bu so'zlarni deyishga majbursan jinoyatni yepishing kerak bu so'zlarni o'zi asli jinoyatni isbotlaydi aslida yana boshqa bu erkin dunyo boshchiligidashuiki xitoyniki ham vengriya xitoyninki bankisinii vengriya qatorlioa maular bilan ko'rihib bu argena korxonhlar va uyardig korxonachilar bilan xitoy yevropa savdoshi hamkorlik kelishimi imzolagan ham bu yerda bu safsatni setyotganda arken unygan bu maxluq atalmish sharq turkistonni qo'rcho raisi bu tashviqotni qilayotganda sharq turkistonimizda vatinimizda butun jinoyatlar lager bo'lsin qonunsiz shaklda hali tutqun qilish bo'lsin lager turimlarga sola, solab shu yerda ziyonkashlik qilish bo'lsin butun jinoyatlar bir sekundmi to'xtamasdan yuz beryaptia buni deoan shu minutlarda shu daqiqalarda xo'sh yevropa ittifoqi Xitoyning mashinalarini to boshladi. albatta bu bugun bundan keyingi dunyoning yuzii kerak hozir dünyanın hem yerde bu tokluk maşina e, ee, sanayeti, naiti künsürü terakki kılıp menvatıdı. Hıtay olsa bu soğudu bazırını mı kalayma kallaştırış. Üçün bütün küçü bilen xitay şirketlerini kollab, Hıtay şirketlerini devlet tarafından e, ulağı tuluklu bir iş bilen meyli Hıtay'daki Avrupa e, ve başka şirketlerinin, Hıtay şirketlerinin rekabetli muhitini yok kılış. ham yevropadami yerda qimmat shaklda butgan tandarxona ularni oshi bozordami butunlay davlatlarbilan qo'llangan ekan bu shirkatlar u uyarda baosini arzon u yerdagi bozorni monopol qilish uchun tirishiyotganli minglab mashinalarni yevropa bozoriga ya seayotani bu cho'ng e, bir xatarni oldida yevropa ittifoqini buni tekshirishga rasmiy boshliganli haqidagi bir xabar e, fransiya agentligi

o söylediğine diyene, Hıhtay'ın gayet zor tuluklumu yardım bilen baha sün'i töven haleti saklandı. Sün'i halette. Bu hakiki baha emes bu. Bu ekval bazarını burmalaydı. Biz bu burmalın özümüzün devlet işçi bazarda kabul kılmağınımızdak çat elde mi kabul Yani özümüzün devletimiz için de kabul kılmağınımızda okşaşlam. Çat elde kirip Ixtay'da bir mahluklar kirip bir bu bazanı kontrol kılıp buzisha ham ruxsat qilmaymiz dedi mazkur tekshirishni bu so'zni degan vaqtida chunki ilgarimi nu xaaiz baiz buni degan vaqtida xitoydaki nurg'un shirkatlar att germaniyadaki shirkatlarmi nurg'un chunki ta'minlash zanjiribodi nurg'un ushoqcheknaslari ta'minlaydigan u chong shirkatlarmi ansirab xitoydan o'chilib to'salg'u bo'lishi mumkin degan bir ansirashlar bor bu xabarda mazkur tekshirishni xitoynin o'chelish andisiga qaramay boshdan Avropalıq istehsalçıların Hindistan sənayeti ilə rəqabətliş iqtidarığa bolan gün sürü e, küçüyüb atqan endişəsini məhəmmət oturub qoyub verdi bu deyim. Ötkəndə Amerikanın səud ministri Raymondo Bağa vaxtıdımı

oyoqlashganda ekan xitoy markalaridan yigirma yetti yigirma yetti yarim prosent bajarindiekan bu tekshirish chaqiriqi yevropa ittifoqining zodirnoma qo'llishia erishdi germaniya iqtisod Ministeri masalan robert Habeck bu tekshirishni jiddiy ijro qilish kerak deb qaragan bo'lib u xitoyning to'liqlii sababidan tixima arzan bozorga kirgan xitoyni to mashinlari iqtisodiy tanponlini buzidi g'a bildirdi fransiya tashqi ishlar ministri lorens bon bo'lsa ilgarki quyosh energiyasi taxtisi satchilikini tilgib buni ham aslab o'tib xitayning masalasi bo chiqqan xatarni ta'kidlab biz to'liqlimi bilan arzon bahoda yasalgan xitoynin tms fransiya shirkatlariga təkidləri tadid silishiga yo'l qo'ymaymiz degan shaklda so'z qildi xitoy savdo ministri bo'lsa bular buni o'tir qs xitoy savdo ministri ya'ni shu

bundinki bu qətim ə e, oşu bir neçə əsl bir həftə burun ötküzülən bir yığındı qılğan sözünün kin bir həftədən kin əsl bu Amerikanın Los Anjelesdə ötküzülən aldın qaptı Los Anjelesdə ötküzülən bir yığında qılğan sözü amma o film bu həftə YouTube-a qoyulğandan kin tordu yollanğanda onun şu yığını qılğan sözü qulu qulu diyor. Xitayni ima qılğan şekilde onların siyasi Tayvan Xitay ilə birləşdirüş. Onların nöqtəsindən qarğanda bunu Havai Ştatı ilə Amerikanın münasibətinə oxşatmış mümkün. Şunu qaraqlar. Tayvan Xitayının ayrılmaz bir qismi deyəndə e, ifadələrini işlətdi bu Elon Musk. Bu sözün qəndə ikən bu Tayvanda zor qulu qulu qozğıdı Tayvan ıı, Təşqişlər Joseph am ush darhol ilon maskniki o'ziniki bu hozir tvitterda bunii x o'zgartyapti ham shuning o'ziniki ijtimoiy fukr vositi bo'lgan xda ilon maskqa xitob qilib buyoqda nimaddeydigan vaqtida eknin xitoyda chaklanganligini askarib turib siimahozir ijtimoiy fikr vositai dunyoga hamma ek hozir xitoyda chaklangan buni asiltib turib nmdedi moskni xitoyni ekisini o'z xalqiga echishga chaqirsa bo'ldi xitoyga buni chaqiriqq tayvan maslisda gap qilgicha oldida buni xitoyga shuni echyotgin xitoyda xalqingga echyotgin deb buni chaqirg'in va moskqa masxirlik kinoyi qilgan holdim dedi anglaa tayvan xitoy xalq jumuriyatini bir parchasi emas va qat'iy setilmaydi şekilde shaklda qattiq bir isboat bo'lidi va yana hurida yana shu elon maskqa ayatgan shaklda bu fikrni balkim u cheklashni yaxshi siyosat deb o'ylashi mumkin ilon mask cheklash xitoyna munday cheklaydigan xo'sh yoqmaganni o'ziniki mijoziga yoqmaganni cheklaydigan bundaq bir siyosatni yaxshi deb o'ylashi mumkin xuddi u ukrainanin rossiyaga qaratgan hujumini oldini elish uchun starlikni taqib taqibyotganga o'xshash deb yana bu yerda ilon maskqi bir uriol bu shaklda ifoda deb undan boshqa volter ayzeksonni biznishatumasabu yangi nashrdan chiqqan kitobidimi ilon mask xitoyning uyg'urlarni bosturish siyosatining ikki taraflik maslih ekanligini ta'kidlagan bo'lib uni xitoy rejimining irqiy qirg'inchilik jinoyatini aqlaydigan bu so'zlarmi kuchlik

Ən axırda 15 sentyabr Amerika səsi xəbərində onun təhqirlədildiqanlığı haqqında işincilik mənbələrə, işincilik mənbələrindən xəbər qıl qılıb verildi bu xəbər pul məbil vəqit kəstidir. Dən naql edib xəbər çıxı Amerika hökuməti Xitay müdafiə nazirliyi Şangfu nun Beycin rejimi tərəfindən təhqirlədildudu deyə Amerika hökuməti məşonda qoraydıqan bu qənaətə gəldik ki, bu Xitayın hərbi və təşqi siyasət əməldərlər arasındakı ən yeni davalığışın belgisidirub hesablandığını bildirilən bu xəbərdə xabarda qayd qilinishicha amerikaning 3 amaldori va bu ishdan xabardor <laughs> 2 kishi lishanfuig davlat mudofaa ministerlik vazifasidan qoldirilganligini yakunlaganligini oii qo'ygan. axborot pishiq pishiq istixbarot ham kishilar hukumatining soskishilar bayden hukmatininqda yakun chiqarishiga nima sabab bo'lganligini aytmagan aqsaray bo'lmasligiga baho bermagan shundaq xitoyning amerikadagi bosh alchixonasi o'xshashlimasa baho berishni rad qilgan va kunli tashqi ishlar ministrligini xuddi o'z vaqtidaki tashqi ishlar ministri yo'qob ketgan vaqtidimi tashqi ishlar ministrligini so'zchissi bayonotchisi v man bu masalni bilmayd ekanman deb dunyoga bo'lan yana o'xshash unudimi so'raldi tishchidan voy nima bo'ldi bu yoea bu deyayotgan ishiizni man bilmayd ekanman deb ushunda lauza shaklda javob berdida ikki oy ilgari э Си Динпин Хытайның узун мөсабиләк башкарылдырган бомба ва ядро кураллары тез сурәтте киңәя торган курал ан бир низарет кылдырган Хытай армиясы ракета группасты вазыйп өтая торган 2 юлдырәҗлек генеральны вазыйфысның элеп ташдырган булып, әмлэгте Хытай компартиясен Лисян Фуны тәкшерүше Си Динпинның Хытай кураллык кучлары içидә иҗра кылган чирәклеге караштыруч Çünkü Xi Jinping hukuk kâğıdından bir amaç çirikli karıştırman o bu da bütün dünyada bu şuan tola oturmadı. Nurgun özge karıştırış ihtimali bugün e, lan çıktı. Hil hem bu şuan tola Yani her hukuk koyandan hem belki 70 evladı işte 70 puştuk işte kürşü mümkün hemde. bir e, her iki tane Xi Jinping'ın ki. buningki shu darajada qilg'an bo'simi bu cheriklikka qarish turish masalasida muvaffaqiyatga erishaolmabdi degan bir savol paydo qolganda ulm a kezni xabariga qaraganda amerika markazi istehbori idorasini xitoy arbiy ishlar maslisining sobiq yuqori darajali mutaxassisi danis velderni aytishicha agar xitoy mudofaa ministri va raketa qismini qo'mondoni cheriklik sababidan elib tashlangan bo'lsa agar vazifasii bunday shaklda elingan deyilsa bu shining yuqori darajalik amaldorlarni tanlashdiki tekshirish jarayonida yunchuqma deganni ko'rsatdi bu masla e degan shaklda ishbiiran hammamiz bilamiz xitoyda ta eng kichikani hech bir huquqi yo'q eng kichik yez bir kichik bir mahallaning amaldori yaloqchisin ixit eng cho'n'icha porixo'rlikqa ya'ni butun bu inson xiyoliqan butun buzuqchilik ularni hammasiga bir shaklda ketib ketganligi har qandaq ishni chuqum bir mayli oz ko'p shu porixo'rlik bilan to'nish pulisbilanutkuzmusi bo'lmaydigan vaziyatga kelganligini inq xitoy har qancha yana bu sheriklikniki tugamaganligini

hərabən bu günləri körləşkinə səqsun deyimiz. Allah subhanahu ta həbdə ahırda, ta və taala ömür versin. Etik gündəlik xəbərimizdə həftə axırda həftəlik xəbərlərimizi körləşdikcə aman buğaşdılar. Assalamu alaykum və rahmetullahı teala və bərəkətu.